Demek 3. bölümde bize bölümde silə bilən nə qələmiş haqqında yaplaşamayacağız yine. Ya 3-cü və 4-cü bölümde bize özür. Yani Raspberry Pi bilən 4-cü bölümde bize. Hop, bu bölümde silə bilən Raspberry Pi'mizi ötken bölümde static IP adres verip, yani IP adresini özgərtirməsliyini aytgandik bize payımızga ve ondan keyin internetge bağlangandan keyin daimi tarzda bitta IP adresi oladı ve ben bu IP adres bilen endi bağlanışım mümkün unga ve onu terminal orqali boshqarishim mümkün bu arada. Endi şu narsani ko'ramiz. Birinchi navbatda men Mac'dan ko'rsataman, keyin Windows'dan qanaqa qilib qila olishingiz haqida gaplashamiz. Xo'p, oldin kelinglar, unda ko'ra telefonnikini ko'raylik. Telefondan qanaqa qilib bog'lanishimiz mumkin? Telefondan bog'lanish uchun birinchi navbatda mana hozir telefonim bog'langan, ko'rib turibsizlar. Shu anaqa qurilma orqali, shu dastur orqali bog'laganman. Play Market'ga kirasizlar. Play Market'da SSH deb yozishingiz mumkin va shu yoqdan ko'rib turibsizlar, shu yoqda Mobile SSH Secure Shell, mana juda ham xunuk bo'lib ko'rinib ketdi. Shuni o'rnatishinglar mumkin. Bu eng yaxshisi bo'lmasa ham ish qilib ishlatsanglar bo'ladi. Va bu yoqdan buni o'rnatib bo'lganinglardan keyin mana kelgani ko'rib turibsizlar. Bu yoqda mana Mobile SSH va buni ishga tushiramiz. Bosdim. Ko'rganinglardek Mobile SSH ishga tushdi. Endi men bunga boya mani o'zimni kalimmi, ya'ni Pine ichidagi kaliga qanaqa password bergan bo'lsam, o'shani va IP adresini kiritishim kerak. Keldim shu tepaning tugmaga bosdim. Undan keyin SSH settings turibdi. Birinchilikda ko'rib turibsizlar, shunga bosasizlar. Undan keyin shu yoqdan IP adreslarini to'g'rilaysizlar. IP adresimiz nima edi? Biza 155 qo'ygandik esinglarda bo'lsa. 155 qo'ydim ko'rganingizdek va portini o'zgartirmaysizlar. Port 22'de qolursin. Bu SSH haqida hozir gaplashamiz nima ekanligi haqida. OK'ni bosdim. Va undan keyin shu yoqdan kelib send tugmasi bor, shu yoqda ko'rib turibsizlar. Shu send tugmasiga bosamiz. Bosdim send tugmasiga va SSH was not sent deyapti. OK, bu yoqdan senddan oldin uzr aytib yubormaysizlar. Shu yoqdan connect tugmasiga bosishimiz kerak. Connect'ga bosdim. Ko'rganinglardek login as deyapti. Nima bo'lib bog'lanay unga deyapti. Men bunga yozaman. Albatta bu yoqda shu yoqdan terminal telefoningiz orqali yozasizlar. Username'imiz Kali desinglar deb bo'lsa bosdim. Okay. Ko'rganinglardek endi password so'rayapti. Password ham Kali qilib kiritasizlar. Okay'ni bosdim va ko'rganinglardek terminal orqali biza qurilmamizni ishga tushirgan bo'ldik. Bu qurilmamiz endi boyagi anaqa Raspberry Pi ichidagi qurilmamiz hozir ishga tushdi. Faqat xavotir olmanglar, masalaga ogohlantirganimdek, endi bu terminal orqali ishlaydi. Men buni endi terminal orqali ishlata olaman. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, shu hozir Pi mana yonimda turibdi. Men buni telefonim orqali yoki bo'lmasa istagan bitta qurilmam orqali dunyoni yoki bo'lmasa hozircha faqat Wi-Fi'imiz keyinchalik dunyoni istagan joydan bog'lana olamiz. Hozircha faqat Wi-Fi'imizni o'zida bog'langan holatda istagan joyimizda, biza tepada bo'lishimiz mumkin, boshqa joyda bo'lishimiz mumkin, Pi boshqa joyda bo'lishi mumkin va hokazo. Bitta Wi-Fi'ga bog'langan bo'lsa ikkalasi, endi bularni nima qilishimiz mumkin ekan? Bog'lab ishlatishimiz mumkin ekan. Tekshirib ko'ramiz xohlasanglar. Faqat bu orqali emas, bu juda ham kichkina ekrani. Men o'shaning uchun ko'rsatib o'tirmayman. Telefon orqali bog'lana olishimizni ko'rsatdim sizlarga. Balki keyinchalik telefon orqali bog'lanib nimadirlar qilishga harakat qilib ko'rishimiz mumkin darsliklarimiz davomida. Hozircha menga bu kerak bo'lmagani uchun bundan chiqib ketaman. Va sizlar bilan Windows'da bo'lsanglar, agar manimcha kursni boshidan Kali ishlatayotgan bo'lsanglar, katta ehtimol bilan Windows'da yoki VirtualBox o'rnatgansizlar yoki bo'lmasa Kali'ni o'zini o'rnatgansizlar yoki bo'lmasa Windows'ni o'zida bo'lishinglar mumkin. Farqi yo'q xullas hozircha. Bir daqiqa, bu arada float on top. Okay, anaqa bo'lib ketdi, yorug' bo'lib ketdi. Xo'p, hech narsa qilmaydi, mayli. Qaranglar, bu yoqda shu saytga bog'lanasizlar. Man bu sayt nimani sal kattaroq qilaman. Patty degan sayt bor, Patty orqali bog'lanishinglar mumkin. Bu yoqda mana shu sayt, mana shu saytdan olishinglar mumkin. Mana ko'rib turibsizlar. Patty, xullas Patty download deb yozsanglar bo'lgani. Xohlasanglar Google'dan bir marta ko'rsatib ham berib ketay. Patty download dedim, enterni bosdim va ko'rganingizdek Patty org chiqdi. Shunga bosasizlar, download qilasizlar. Mana mana bitta you can download Patty from here deb qo'yibdi mana here. Okay, shunga bosinglar, download qilib beradi. Buni o'rnatasizlar. Undan keyin bu yoqda construction bor, ko'rganinglardek ko'rishinglar mumkin. Bu yoqda sizlar boyagi man 192 168 telefonda qilib ko'rsatdimu, biza o'zimiz IP adresimiz 155 qildik-ku. Mana mana bu qismida o'sha 155 ni kiritasizlar, port 22'de qolaveradi. Undan keyin shu yoqdan open tugmasiga bosasizlar, avtomatik SSH ochiladi. Ya'ni terminal orqali bog'langan bo'lasizlar va password so'raganda passwordini kiritishinglar va username'inglarni kiritishinglar shart.
Bir adı şimdi yes basıp da okey. Onda ki bana login as diyen yazı bu telefonumuzdan çıktı. Xud düşünersen teresi leseleyem. Kalidi bir özesle. Onda ki password yeni soru yedirdi. Password diyem kalidi bir özesle. Enter'ı basesle. Korgan ile de endi sen bağlangan halette sen de çıkarı veri yaptım. Hemce katta ihtimal bulan Windows'da mesele. Eğer Windows'da bu seleyem hiç kanaka muamma yok. Hiç xavatır alışıyla ahamiyet, yani xavatır alışıyla ki hacet yok. Xo'p, men endi nima Mac orqali o'rnatishga harakat qilaman. Hozir men Mac bilan bog'langanim, sizlar agar Linux operatsion tizimida bo'lsanglar, o'sha bilan bir xil, ikkalasi faqat bir xil komandatorlar bir xil narsa ishga tushiriladi. Birinchi navbatda men terminalni ishga tushira olaman. Mana, menda aytib turibdi, istagan terminalinglar ishga tushirsanglar bo'ldi. Ya'ni Linux terminal bo'lishi mumkin, Macni o'zini terminal bo'lishi mumkin va hokazo. Linux operatsion tizimlari va Mac operatsion tizimlarida SSH dasturiy ta'minoti avtomatik tarzda keladi. Buni xohlasanglar shu SSH nima ekanligi haqida ozgina to'xtalaylik. What is SSH dedim. To'lig'ini ko'rish uchun bosdim buni. Secure Shell degani SSHni qisqartmasi, ya'ni biza shu rasmda ham chiroyli qilib ko'rsatib qo'yibdi. Shu rasm manimcha chiroyli ko'rsatilgan. Client'dan serverga bog'lanishimiz uchun SSH connection qilishimiz kerak. Ya'ni secure shell connection qilishimiz kerak. Ya'ni nima deydi? Secure xavfsiz terminal orqali bog'lanishimiz kerak. Bu arada bir daqiqa telefonim qurilmaga bog'langan holatda qolib ketdi. Buni o'chirib qo'yaman. Okay, xo'p, undan keyin shu yoqda ko'rib turibsizlar, o'rtada decryption bo'ladi, ya'ni bizani parolimiz bizani bog'lanmamiz parollanadi va client uni parolini tergan holatda, ya'ni ochib to'g'ridan to'g'ri bog'langan bo'ladi. Ya'ni shunaqa holatda tushuntirib bersam bo'ladi sizlarga. Sizlar bitta qurilma deb tushuninglar. Bu qurilmaga sim orqali ulanyapmiz biz deb tushunsanglar ham bo'ladi istasanglar. Ya'ni bitta qurilmamiz bor, qurilmaga sim orqali ulanyapmiz deb tushunsanglar ham bo'ladi. Faqat hozir bizani qilayotgan ishimiz simsiz bog'lanish. Shu yoqda biza SSH client deb yozgan holat man, mana bu SSH server deb turgan holat man Raspberry Pi'im. Raspberry Pi'im mana bu yoqda server bo'ladi va hozir man shu Mac'da ishlab turibman sizlarga. Mac'im SSH client bo'ladi. Sizlar katta ehtimol bilan Linux'dasizlar yoki Windows'dasizlar SSH client bo'ladi. Va sizlar SSH orqali to'g'ridan to'g'ri SSH serverga bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Uni qisqartma bo'lmagan holat Secure Shell degani ekan. Va endi bog'lanish uchun keldim, terminalni ochdim, ko'rganinglarda SSH deyman va nima qaysi username orqali bog'lanmoqchi bo'lsanglar yozasizlar. Men Kali orqali bog'lanmoqchiman. Men bu at belgisini qoldirasizlar, bu kuchukcha belgisi. Undan keyin 192 168 1155 dedim va enter tugmasini bosdim. Ko'rganinglarda mendan endi password so'rayapti. Bu passwordi nimani passwordi? Bu Kali Linux'imiz, ya'ni Raspberry Pi'imiz ichidagi Kali Linux'imiz passwordi. Va men bu password bilan nimalar qila olaman? Bu password bilan man Kali Linux operatsion tizimini ichiga kira olaman va ichida, ya'ni sudo orqali nima ishlatsak o'shani hammasini ishlata olaman. Keldim, man yozdim. Nima edi bizani kodimiz? Kali edi, to'g'rimi? Bosdim Kali deb. Okey, ko'rganingizdek nima dedi? Kalini bog'landim dedi. Faqat bu yerda ba'zi bir anaqa Linux comes absolutely no warranty deyapti, ya'ni hech qanaqa nima deydi? Warranty, garantiya deyiladi ruschada. Hech qanaqa xullas, o'sha o'zbekchada o'sha hech qanaqa garantiyasiz ishga tushdim deyapti. Bularni o'qib chiqishinglar mumkin, kerak narsalar, ya'ni bizani ishimizga yaramaydigan narsalar. Clear qilib chiqib ketaman. Bu yerda turlarini yozgan, qachon ishga tushganini, sessiya qachon ishga tushganini va hokazo shu narsalarni ko'rsatdi. Endi kelib man sudo ifconfig qilib ko'raman, enterni bosdim. Kalini passwordini so'rayapti, bosdim va ko'rganinglardek boyagi Flan Zero'da, ya'ni biza Kali Linux operatsion Raspberry Pi'imizda ichida ishlatgan operatsion tizimimizda nima bo'lsa shu terminal orqali boshqara olamiz. Endi interfeysdan chiqib biza terminal orqali boshqaramiz. Endi terminal orqali boshqarish ham qulay, ham tez, ham ishonchli. Ya'ni man interfeysini ishga tushirish uchun alohida ekran ishlatib o'tirishim shart emas. Istasam terminalim orqali, istasam interfeys orqali, VNC orqali bog'lanishim mumkin, istasam telefonim orqali bog'lanishim mumkin va hokazo. Ko'rganinglarda istagan holatda bog'lanishinglar mumkin. Windowsda bo'lsanglar undan ham oson, boyagi PATI bilan o'rnatishinglar mumkin. Bu yoqda man hozir Mac yoki Linux operatsion tizimida qanaqa qilib bog'lanishni ko'rsatib berdim sizlarga. Ko'rganinglarda 1155 turibdi. Endi man bu qurilmani uyimni istagan joyiga olib borib faqatgina zaryadkaga ulasam bo'lgani. Zaryadkaga ulaganimdan operatsion tizim avtomatik yonadi va man buni ishga tushirishim mumkin bo'ladi. Internetga ulangandan keyin password orqali man sessiyani boshlab istagan vaqtim ishga tushirib istagan ishimni qila olaman. Ko'rganingizdek shu holatda ishlata olishimiz mumkin. Xo'p, endi bu
qurilmani ichidagi ba'zi bir fayllarni ko'rishga harakat qilamiz. Birinchi Linux darslarini eslab PWD dedim, ko'rganingizdek Home Kali deyapti. Undan keyin desktopni ichiga kirib ko'raman. LS qilaman. Hech narsamiz yo'q ekan ko'rganingizdek desktopimiz ichida. Yoki downloadsimiz ichida ba'zi bir narsalar bordir, balki o'shanga kirib ko'ramiz. CD2.orqaga, undan keyin downloads folderini ichiga dedim. Yo, downloads demish narsa yo'q ekan, hech narsamiz yo'q ekan o'zi. Undan keyin kelib, istasak shu narsani ko'rishimiz mumkin. Cat dedim. ATC PSWD ichida yuzerlarimizni ko'rishimiz mumkin. Shu yerda ko'rganingizdek hamma dasturlarimiz yuzerlari bor. Men teparoq chiqaman, Kalinikni topamiz. Chunki biz Kali orqali bog'landik. Mana root bor. Men root qo'shganman, lekin sizlarga shart emas. Kalini qidirishga harakat qilyapman. Kalini sizlar ko'rdinglarmi, ko'rmadinglarmi? Mana Kali ko'rib turibsizlar. Buni bunaqa qilib qidirib o'tirishim ham shart emas edi, bilasizlar. Shu yerdan ls deb bitta pipe belgisini qoldirib, grep deb men buni ichidan Kali bo'lgan istagan so'zni chiqarib ber deyolardim. Faqat chiqarib bermadi, o'zi chiqarib bermadi. Xo'p, qani to'g'risi demak. Yoki shunaqa narsa ham sey bo'lardi. Grep deb 2 nuqta qoldirsak ham, xo'p, e'tibor beringlar, grep ishlatishingizga esim nasib etgan. Xo'p, ko'rib turibsizlar, biz terminal orqali Kaliga bog'landik. Endi men bu Kaliga bog'langan apparatim bilan istagan narsa qila olaman. Misol tariqasida web kamerani ishga tushira olaman, yoki Wi-Fi ni buza olaman, yoki bu orqali internetga bog'lana olaman, yoki bu orqali qanaqadir hacking tool ni ishga tushira olaman va hokazo istagan ishimizni qila oladigan darajaga keldik endi sizlar bilan, SSH'lar bilan ham birgalikda. Xo'p, endi bu darsni shu yerda tugataman, chunki biz SSH bilan muvaffaqiyatli Windowsdan yoki Macdan yoki Linuxdan yoki telefon apparatimiz orqali bog'lana oldik. Endi qurilma bizani qo'limizda turibdi va men endi istagan joyimda buni telefonim orqali yoki Macim orqali yoki Windowsim orqali boshqara oladigan darajadaman va endi qilishimiz kerak bo'lgani biz bunga Wi-Fi adapter ulashimiz kerak. Wi-Fi adapter ulagan holatda men buni nima qila olaman? Boshqa Wi-Fi lar ustida nima deydi, hujumlarni amalga oshira olaman. Wi-Fi adapterini ko'rsataman sizlarga. Bu Wi-Fi adapter emas ekan o'zi. Xullas, mana Wi-Fi adapter deb o'ylaysizlar, sizlar bu SIM karta adapter ekan. Wi-Fi adapterimni bunga ulayman. Sizlarga boshida aytganman, Wi-Fi adapter kerak bo'ladi deb. Ya'ni Wi-Fi adapter nima uchun kerak bo'ladi hozir bizga? Biz Wi-Fi bitta Wi-Fi adapter orqali internetga bog'langan holatda turamiz. Agar biz internetga bog'lanmasak, demak biz unga connection ham qila olmaymiz. Hozir men terminalimni ichida ishlata olganim sababi bu Raspberry Pi'm internetga ulangani. Agar bu internetga ulanmasa, men unga connection qila olmayman. Ya'ni men uni qanaqadir ekran orqaligina boshqara olaman. O'shaning uchun bizga Wi-Fi adapter kerak bo'ladi, monitor modga o'tadigan va men monitor modga o'tadigan Wi-Fi adapterim bilan hujum qilaman va u VLAN 1 bo'ladi. VLAN 0, ya'ni VLAN 0 imiz bilan biz internetga doimiy tarzda bog'langan holatda bo'lamiz va bitta adapter bilan hujum qilsak, yana bitta adapter bilan internetda qolishimizni ta'minlaymiz. Ya'ni bu qurilmalar orqali buni boshqara olishimizni ta'minlaymiz. Va aytganimdek, Wi-Fi adapterni kelasi darsda o'rnatib sizlar bilan sekin-sekin qiziq narsalar qilishni boshlaymiz. O'z shoni o'zi ham menimcha juda qiziq bo'ldi, sababi endi biz bu qurilma bilan istagan narsa qila olamiz. Bunga bitta webcam ulab, biror joyga olib borib qo'yib, webcam sifatida ishlata olamiz yoki Wi-Fi ataka sifatida ishlata olamiz yoki bilmayman, o'shanga o'xshagan Wi-Fi'dan uzib qo'yadigan qurilma sifatida ishlata olamiz. Istagan qurilma sifatida ishlata olamiz xullas. Faqatgina Raspberry Pi'ni buni o'zi bilan tugab qolmaydi. Boshqa kurslarimizda buni qanaqa qilib qurilma sifatida ishlata olamiz? Misol tariqasida metrodagi ekranlar yoki restorandagi menyular va hokazo shular sifatida qanaqa qilib ishlata olishimiz haqida ham sal anaqaga ega bo'lamiz. Nima deydi? Boshlang'ich bilimga ega bo'lamiz va buni ham alohida bitta kurs qilishga harakat qilaman. Xo'p, hozirgi darsimiz shundan iborat. Kelasi darsda uchrashguncha xayr.